Juda qizig'i bor. Chunki payg'ambar alayhissalatu vassalomni huzurlaridan agar avval aytganmiz, bir mayitni ko'tarib o'tishdi. Ko'tarib to qabristonga olib ketyapti. Orqadagi odamlar u odamni naqadar yaxshi ekanligi haqida gapirib ketishyapti. O'sha qabriston ketayotgan yaxshi odam edi, Alloh rahmat qilsin, undoq edi, bundoq edi. Payg'ambar alayhissalom aytdi, vojib bo'ldi dedilar. Yana birozdan keyin ikkinchi odamni ko'tarib o'tdi, orqasidagi ketayotgan odamlar uni yomon odamligini gapirib o'tishdi. Payg'ambar alayhissalom vojib bo'ldi dedilar. Sahobiylar, ey Allohning rasuli, nima vojib bo'ldi dedingiz? Avvalgisiga ham vojib bo'ldi dedingiz, keyingisiga ham vojib bo'ldi. Avvalgi insonni yaxshiliklari haqida, yaxshi inson ekani haqida gapirib ketayotgandi, vojib bo'ldi degani bu insonga jannat vojib bo'ldi dedim. Keyingisini esa yomonliklari, yomon inson ekanligi haqida gapirib ketayotgandi, vojib bo'ldi degani bunga do'zax vojib bo'ldi deganligim deganlar. U o'ylamasin bu odamlarni bu bildirayotgan fikrlar.